Haftaning har chorshanbasi yong'inlar profilaktikasi kuni. Bundan ko'zlangan maqsad favqulodda vaziyatlar tizimi xodimlari tomonidan korxona va tashkilotlarda yong'inlarning oldini olish, xodimlar o'rtasida keng ko'lamdagi targ'ibot, tashviqot va tushuntirish ishlarini yanada kuchaytirishdan iboratdir. Surxondaryo viloyati teleradio kompaniyasi va Termiz shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi hamkorligida tashkil etilgan tadbir ham ayni maqsadlarga xizmat qildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan haftaning har chorshanba kuni yong'inlar profilaktikasi kuni deb e'lon qilinishi yurtimiz tinchligi, xalqimiz osoyishtaligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Termiz shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda viloyat teleradio kompaniyasi bilan hamkorlikda yong'inlarning oldini olish, unga sabab bo'luvchi holatlarni erta aniqlash, o'zaro hamkorlikda nuqsonlarni o'z vaqtida bartaraf etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Termiz shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi mutaxassislari ishtirokida viloyat teleradio kompaniyasi tashkil etilgan tadbirda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar, yong'inlarning yuzaga kelishi, fuqaro muhofazasi, is gazdan zaharlanishni oldini olish masalalari tadbirning asosiy maqsadi qilib olindi. Bu ko'rgazmali namoyishdan maqsad ishchi xodimlarni is gazdan zaharlanish, hozirgi kunda dolzarb mavzu bo'lgan hamda yong'in xavfsizligi bo'yicha o'zlariga ko'nikmalar hosil qilishi uchun tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. Qutqaruv ekipajidan yong'in joyiga borganda qanaqa harakat qiladi, uning ichidagi asbob-anjomlari, texnikalari hammasi haqida tushuntirish ishlari olib borildi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan maqsad yong'inlarni sonini kamaytirish. O'quv mashg'ulotida ishtirok etgan qatnashchilarga is gazdan zaharlanish natijasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha ham atroflicha tushuntirishlar ham berib o'tildi. O'quv mashg'ulotida yong'in xavfsizligi bo'yicha mutaxassislar bizlarga yong'inni o'chirish, is gazdan zaharlanish kabi shu salbiy holatlarni oldini olish bo'yicha o'z tavsiyalarini berishdilar. Bu kabi seminar mashg'ulotlar juda ham zarur deb hisoblayman. Tadbir doirasida ishtirokchilarga favqulodda vaziyatlarga qarshi chora-tadbirlarni tezkor va samarali amalga oshirish uchun eng ilg'or asbob-uskunalar, maxsus transport va texnikalar, qutqaruv avtomashinalari ham yaqindan tanishtirildi.